Assalomu alaykum kanal muxlislari, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan ovozni ham eshitasizlar. Chitir-chitir somsa tayyorlaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Kimni somsasi o'xshamayotgan bo'lsa, albatta bu videoni ko'rishi kerak. Xamirlari ham og'zingizda erib ketadi. Demak, bizga 200 ml suv, 200 ml iliq sut kerak bo'ladi. Suv ham iliq bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. 1 choy qoshiqda shakar solamiz. 1 choy qoshiqda quruq xamir turish solamiz. 1 osh qoshiq tuz solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Oldindan 650-700 gram unni elib qo'yamiz. Elangan unni solib, xamir qorishni boshlaymiz. O'rtacha yumshoqlikdagi xamir qorib olamiz, chunki hali xamirimiz drojali bo'lgani uchun bulochkaga o'xshab yumshoq bo'lish kerak deb o'ylamanglar. O'rtacha yumshoqlikdagi xamir bo'ladi. 2 osh qoshiqda yog' qo'yamiz. O'sha ro'zg'orda ishlatiladigan yog'dan quyib, xamirni stolning ustiga olib turib, yaxshilab mushtlab ishlov beramiz. Xamirga ishlov berganimizdan so'ng, xamirni 4 bo'lakka bo'lib olamiz. E'tibor bergan bo'lsangizlar, xamirni oshirishga o'rab olib qo'ymadik. Endi xamirni 4 bo'lakka bo'lib olib, zuvalachalar yasab olamiz. Zuvalachalarni o'rab qo'yamiz-da, faqat shu stolni ustida qoldiramiz. Mana drojali xamirni biz yana ustidan narsa o'rab, iliq joyda xamirni oshiramiz, to'g'rimi? Bu xamirni oshirishimiz shart emas. Bu xamirni faqatgina tindiramiz. 20 minut tindirsak yetarli. Bizga mana shu 20 minut ichida qovoqni tozalab, qovoq kerak bo'ladi, yuvib, po'stlidan artib, mayda qilib to'g'rab olamiz. Hamda 2 dona piyozni mayda to'g'rab, bir pas yog'da qovurib olamiz, o'ldirib olamiz. Men yog'ga ozgina sariyog' ham solganman, maza berish uchun. Maydalangan zira hamda kashnich urug'i solamiz, maydalangan qora murch sepamiz, shakar solamiz, tabga ko'ra tuz sepamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Xohishga ko'ra dumba yog', charo yog'ni mayda to'g'rab solishingiz mumkin. Men solmaganligim sababli piyozni yog'da qovurib soldim. Bu paytda 20 minut emas, yarim soat vaqt o'tdi. Mana xamirlarimiz turibdi, tinib, salgina ko'tarilgan. Endi xamirni bittadan olib yoyishga o'tamiz. To'rttala xamirni ham yoyib olishimiz kerak. Unlab turib, yupqa qilib xamirni dumaloq qilib yoyib olamiz. Bundan tashqari bizga 160 gram sariyog' kerak bo'ladi. 150-160 atrofida sariyog' olamiz, eritib olamiz. Mana shu eritilgan sariyog'ga 60 ml yog' qo'shamiz. Shu ro'zg'orda ishlatiladigan yog'dan qo'shib olamiz. Demak, sariyog' bilan yog'ni qo'shishni xosligi ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana xamirni yoyib olamiz. Bu birinchi xamirni sizlarga yoyib ko'rsatyapman. Taxlab olib qo'yamiz. Mana hozir 4 bo'lakka taxlab olamiz, unlab turib taxlaylar. Hamda olib keyingi xamirni yoyishga o'tamiz. Xullas, 4ta xamirni yoyib olamiz. 4ta xamirni yoyib olganimizdan keyin yog'lashga o'tamiz. Bu oshirma xamir, oshirma xamiri o'rab qo'ymasanglar ham oshaveradi. Mana shu har jarayonda oshib boraveradi. Demak, yoyayotganingizda ham sizlarga noqulaylik keltirishi mumkin, bilqillab turadi xamir. O'shaning uchun harakat qilinglar, yupqa qilib yoyishga, qiynalsanglar ham. Yana bitta yaxshi tomonini aytaman, o'rab olib qo'yib oshirmaganimiz uchun ham drojani hidi umuman kelmaydi. Somsalarimiz ko'tarilib chiqadi, lekin drojali xamirligi bilinmaydi. Demak, mana xamirni to'rttalasini yoyib oldik. Eritilgan sariyog'ga yog' qo'shib oldik. Mana hozir ko'rdinglar, aralashtirib, endi xamirni yog'lab chiqamiz. Men 82.5% sariyog' ishlatyapman. Demak, mana ekranda ko'rib turganingizdek, yog'ni quyib olamiz, yaxshilab xamirni yuzi bo'yicha surib olamiz. Bu birinchi xamir. Yog'lab olganimizdan keyin ustidan ikkinchi xamirni yoyib olamiz. Bu jarayonni sizlarga ko'rsatmasam ham, o'rgatmasam ham sizlar o'zingizlar bilasizlar. Somsani xamirlarini ko'pchilik xuddi shu tarzda bajaradi. Demak, ikkinchi xamirni ham yog'lab olamiz va ustidan uchinchi xamirni yoyib olamiz. Yana bir narsa, mana shu ishlatayotgan yog'imizdan ozgina somsani ustiga surish uchun olib qo'yishingiz kerak. Men somsani ustiga tuxum surmayman, suv ham sepmayman, mana shu yog'dan surib chiqaman. Ozgina olib qolamiz-da, oxirida surib olamiz. Agar mabodo xamiringiz
Biri ikkinchisidan katta yoki kichkina yoyilgan bo'lsa, hech narsa emas. Yog'laganingizdan keyin yog'langan xamirni ustiga xamirni qo'ysangiz, yana unda tortib yetkazib olishingiz mumkin. Yog'langandan keyin xamir bemalol tortilaveradi. Mana endi oxirgi 4-chi xamirni qo'yib oldik. Buni ham yog'lab olamiz. Mana 4-chi xamirimiz hozir yetganimdek sal kichkinaroq yoyilibdi. Mana tortib tegidagi xamirlarga yetkazib oldim. Demak, yog'lab olamiz va rulet shaklida zich qilib o'raymiz. Iloji bo'lsa, mana hozir yog'lab olgandan keyin sizlarga ko'rsataman, mana chetidan yana xamirni tortinglar. Xamiringiz yana ham kengaysin. Xamirni iloji boricha tortib, yana ham kengaytiramiz va rulet shaklida o'rashni boshlaymiz. Mana shu o'rayotganimizda ham tortib, zich qilib o'raymiz. Mana shu tarzda xamirni tayyorlab olamiz. Xamirni tindirmaymiz. Oshirishga olib qo'ymaymiz. O'ravaganimizdan keyin bo'laklarga bo'lamiz. Faqatgina bir marta boshida tindirdik. Boshqa oshirmadik ham, tindirmadik ham. Mana xamirni yaxshilab o'rab oldik. Endi bo'laklarga bo'lib olamiz. O'rami ko'p, mana xoslarga bir bo'lagini ko'rsataman. Mana orasini ko'ryapsizlarmi? Bo'lagini sal kattaroq qilib olib kesibman, chunki dumaloq somsa tugmoqchiman bugunman. Xamirlarni bo'laklarga bo'lib olamiz hamda somsa tugishga o'tamiz. Sizlar qanaqa somsa tugmoqchisizlar? Uchburchak somsa tugmoqchimisizlar? Bitta bo'lagini kesib turib tugib ko'ringlar. Katta kichikligi qanaqa bo'lishini xohlaysizlar? Shunga qarab turib xamirni bo'laklarga bo'lib olasizlar. Mana endi xamir bo'lagini olib, yaxshilab unlab olamiz. Orqa oldini unlab olib, qo'limizda ochamiz. Iloji bo'lsa faqat chetini ochinglar. Mana chetini juvalab olamiz. Ozgina. Qolganini qo'limizda bajaramiz. O'rtasiga qovoqli nachinkani joylashtiramiz va xamirni uchlarini birlashtiramiz. Dumaloq shakl beramiz. Xohishga ko'ra uchburchak tugishingiz mumkin. Somsani ustini tegini bemalol qo'l bilan tekislashingiz mumkin, chunki duxovkada pishayotganda oshirma xamir bo'lganligi uchun ko'tarilib ketadi. Keyingi bo'lakni olamiz. Yaxshilab unlab olamiz. Qo'limizda tekislab ochib olamiz. Chetlarini juvalab olamiz. Faqat chetini yupqa qilib olamiz, o'rtasiga tegmaymiz. Qovoqli nachinkani joylashtiramiz, xamirni uchlarini birlashtirib dumaloq shakl berib olamiz. Xohishga ko'ra go'shtli qilib tayyorlasangiz ham bo'ladi. Go'sht, piyoz, kartoshka, bu sizlarning xohishingizga ko'ra. Yana bir gap esingizda qolsin, hozir ham aytib o'tdim, tugayotganingizda ishirib tugishingiz, to'la qilib ishirib tugish shart emas. Bu ichida drojasi bor bo'lgan xamir pishayotganda ko'tariladi. Qo'lingiz bilan paypaslab, tekislab tugish mumkin. Mana shu tarzda somsalarni tugib tayyorlab olamiz. Duxovka listiga pergament qog'oz solib, somsalarni terib chiqamiz. Mana shu paytda duxovkani yoqib, qizdirib qo'yamiz. Somsalarni hozirgina aytganimdek duxovka listiga mana pergament qog'oz solib terib oldik. Endi ustidan selofan paket yopamiz, 20 minut tindiramiz. Bu safar ham 20 minut tindiramiz. 20 minut vaqt o'tdi. Somsalarni ustidan boya aytganimdek yog' surib chiqamiz. Demak, xamirga surtilgan yog'dan ozgina olib qo'yib, mana somsalarni ustiga ham surtib olamiz. Duxovkaga joylashtirib, 190 gradusda qip-qizil bo'lguncha 30-35 minut pishirib olamiz. Siz somsani qaysi gradusda pishirasiz? Ana shu gradusda pishirib olasiz. Mana endi hozir ikkinchi listimiz tayyor bo'ldi. Buni ham ustini yopib turib 20 minut tindirib olamiz, keyin pishirib olamiz. Vaqt o'tib, somsalarimiz pishib chiqdi. Mana somsalarimiz pishdi. Chitir-chitir somsalar. Xamiri og'izda erib ketadi. Ekranda ovozni ham eshitvasizlar. Mana hozir yaqin olib kelib ko'rsataman. Somsa hali qaynoq, hali issiq. Lekin shunga qaramay, sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Ovozini eshitdinglarmi, chitirlashini?
Albatta tayyorlab ko'ringlar. Ham chitir-chitir qiladi somsalar, ham mazali, xamiri salga uvalanib ketadi. Durajani hidi umuman bilinmaydi. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Mana bunaqa somsalarni albatta tayyorlab ko'ring. Orasida nachinkasiz kulchadan tayyorlasanglar ham bo'ladi, qatlama non juda ham mazali chiqadi.